Bobish yetil nima gap tuzayapsan? Yaxshiman. Yaxshimisiz, yaxshi-da. Sen bobishsan, men sen boyman bilasanmi? Yo'qolma. Yo-mayo, Xo'p, nima telefon bo'lyapti yo'qmi-yo? Kim bu ekan endi? Mer ekan. Alo, assalomu alaykum mer. Yaxshimisan, suysan. Yaxshiman. Nimaga telefon qildingiz? Sen bola polizlarni qilmaysanmi? Qilaman. Faqat matega yo'qda. Mayli, oldimga kelish bor. Xo'p. Yo-mayo, yana o'z har doim ish yo'bat. Nima yo'bat? Hamma nima deyotganimni o'zim tushunmayapman. Yo-mayo, hamma ishini ochamiz. Qulab qo'yamiz-da, merda oldiga yuguramiz. Ha. Mana men uyda o'tiribdi. Jo'xa ham uyda bo'lsa kerak. Xo'p, mana bu ishini qirsam bo'ladimi mer? Kir. Qarashtak. O'ng tomondagi sandiqning ichida tapor bor. Tapordorda menga 15 ta daraxt chopdi. Ha, mayli. 15 ta daraxt bo'lsa 15 ta daraxtda sherda?mi? Ha, sherda. Mana ekan, mana pulni oldim. Xo'p, pulni oldim. Endi 15 ta daraxt chopib kelaman. Ha, bor, tezroq chopgin. Xo'p, mayli. Yo-mayo, sizlar bilan tashmabman-ku. Barchaga salom obunachilar. Sizlar bilan men Stan. Men yangigina video roligimga xush kelibsizlar bo'ldi. Mana bu ustimdagi kiyimcham chik-chiki baba bo'lib yarashibdimi bo'ldi? Aytib qo'yinglar bir. Yarashgan bo'lsa like, comment, jo'xa, mencha jo'xaladim, bo'pti. Like, commentlarni bomba qilib tashlaring degan umiddaman. Xo'p, endi esa biz tezroq daraxt chopib okka berishimiz kerak merga. Короче, tushungamsizlaring, qora daraxt olib boramiz. Bizga chunki farqi yo'q. 15 ta qora daraxt. Yes, xo'p, mana bular endi bir tomonidan olamiz. Xo'p, bizda 7 ta bo'ldi. Endi mana bu yerdan 4 tani olsak, bu va bu 12 ta va tipalar degan ham olib qo'ysak hech nima qilmaydi. 14 ta bo'ldi. Bittadan yetmay qoldi. Mana kakras bittadan qolibdi do'stlar. Endi esa ketamiz va merga olib borib beramiz. Bolalar, sizlardan bitta narsa so'ramoqchi edim. Kanalimni pastda turgan oppoq obuna degan joyda bosib qo'ysalaring, chotki bo'lardi do'stlar. Mana bunaqa tekstura paklardan o'ynaymi do'stlar? O'ynaying desalaring, mer. Ha, nima deysan? Короче, okka bo'ldi mana. Buncha tez olib keldik. Olib keldim-da, yaqinroqdan oldim. Yo, basharingga yo'g'am, bo'pti. Mayli. Basharingga yo'g'am dedim. Mer what the fuck? Merda bitta uy qurildi ko'rganmisizlaring? O'tgan videoda yo'qdi. Yo'qdi. Endi eshikni ochamiz kalitcha bilan. Keyinisi mazza qilib kompyuter o'ynab o'tiramiz. Hozir bu ikkalasini yo bittasini qo'yib qo'yman. Endi ochib olay, to'xtanglar, ochamiz-da. Mazza kompyuter o'ynaymiz. Da. Yo'qmi, ishing taqilibdimi nima? Yo'qmi, jitil nima deysan? Yur ortimdan bir narsa topib oldim uyimdan. Nima topib olasan? Mencha kulasan, Yur, xursandman-da, yur. Yo'qmi, mencha bunaqa bu. Jitil nima? Yo'qmi, nima bu? Qonli, sandiq. Hozir masaga kirgan bilan tapor olib beraman. Ochishga urinib ko'r, xo'pmi? Xo'p, tezroq borib kelsang, borib yo'qol, bor. Hop. Yo'qmi, bu nima bu do'stlar? Ketdi. Xo'p, mana bu nima ekan? Yo'q. Hozir jitil kelishini kutib, ana jitil ham o'zi ham kelyapti. Jitil, bu yoqqa tezroq olib keldingmi? Ha, olib keldim mana. Tapor va olmasdan kirga hozir kelaman men. Xo'p, bu yerda nima qilyapti? Yo'q, hamaylar. Mana bu olmoslik yetgan qaranglar do'stlar. Xo'p, endi buni qanday ochsak ekan? Qanday ochamiz? Bu nima yozilgan? Parol 12 nima? Yo'q, hamma do'stlar nima holatda? Va men buni topoldim. Hamma turarsin. Hozir buni ochishga urinib ko'ramiz. Xo'p, parol nechi ekan? Parol 78 0 nechi? Yo'q. 69 ochilmayapti. 75 ochilmayapti. Yo'q. Men o'ylagan narsa bo'lmasin faqat. Mana bu 12. Kirib ko'rsak-mikan? 12. Yo'q. Nima? Shuncha olmos? What the fuck? Shuncha olmos? 2 stok, 3 stok, 4 stok, 5 stok, 6 stok, 6 stok.
olmos yo, what the fuck? Hozir yetilni kutish kerak. Yetil qayerda ekan yo'mayo? Yo'ma ko'rib tursan bu sararing 6 stak olmos. Yetil eshitib qan o'zi. Esa mana bu burchakchada o'tirib yetilni kutib o'tiramiz. Taporni qo'lga olib, ha. Yo'mayo qachon bu yetil ham keladi kutib. Keldimi yetil? Ha, keldim. Nima bo'ldi? 30 stak, yo'ma hazil. 5 stak olmos chiqdi. Yaxshi, indamanga ber. Rahmat senga, rahmat. Ochganing uchun qanday ochding o'zi? Hozir aytaman, to'xta. Mana bu nima desam ekan? Mana bu daftarda yozilgan ekan. Bu daftarni qayerdan topding? Mana bu to'g'ridagi uyni orqasida turgan ekan. Bo'pti emas, men uyga ketdim. Ha, mayli. Yo'mayo do'stlar. 1 stak olmosini uxlatdik, yetilni. Endi men bu qishloqda turmayman, bu qishloqdan surib yuboraman boshqa qishloqga. Shunchaki chizish kerak-da do'stlar. Tushungansizlar? Asta surishim kerak. To'xtanglar. Hozir bizga mana bu kompyuterni olamiz. Mana bu kirka bilan bizga to'xtanglar. Bu endi esa topor bilan mana bu stollarni, keyin mana bu stol va bu qishloqdan ketaman. Bu qishloqqa qaytib kelmayman. Va mana bu va mana bu televizorni, keyin esa mana buni olsak bo'ldi va bu qishloqdan ketaman, qaytib kelmayman. Hozir menga aytish kerak, to'xtanglar. Hozir mana bu nima deydi, jamadonni ichiga hamma narsalarimni taxlab olaman. Bitta mana shunday va mana bularni, keyin esa pulimni va mana shuni va bizga kalit olib, o'rniga buni qo'yamiz va tuldi. Endi esa borib merga aytmasam bo'lmaydi va mana yopamiz eshikni. Merdan oldiga qarab yuguramiz. Ha. Xo'p, yo'mayo. Mer desam to'xtanglar. Birinchi mana yetil. Ha, nima deysan? Короче, men bu qishloqdan ketyapman. Nimaga? Menga cho'tir. O'zi shunchaki qishloqda yashash jonga tegdi. Emasa, yaxshi bor. Yo'mayo, mayli, mencha bunaqa asli gapiradi, bilmadim. Mer, nima deysan? Короче, men bu qishloqdan ketyapman. Mana uyni kaliti. Nimaga yaxshi turuvding-ku? O'zi shunchaki bu qishloqdan zerikdim. Mayli, bo'pti, sog' bo'ling. Mayli, bo'pti. Yo'mayo. Xayr. Yo'mayo, bo'pti. Xo'p, yo'mayo ko'rib turganlaring do'stlar, endi bu qishloqdan asta chizib o'rmasak bo'lmaydi. Yo'mayo, mana bu cho'qani uy, xo'p, mayli, qochamiz. Let's go. Bo'ldi, video tugadi. Nasam ekan. Chiqib ketishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yinglar. Shu videoning ikkinchi qismini so'raganlar bo'lsa, nasam ekan 200 like shunday qo'yib yuboraman YouTube'ga. Bo'ldi do'stlar. Ha. Bo'ldi. Nima? Hali ham ko'rib o'tiribsizlarmi? Ko'rib bo'lma qalasizda. Bo'ldi, chiqib o'tiringlar, like bosib. Bo'pti, davay, sog' bo'linglar.